assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari sevimli futbol kanali yana siz bilan birga bugungi dasturimizda qarshining nasaf jamoasi atrofida bo'layotgan noxush voqealar haqida batafsil to'xtalamiz videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang dastlab internet saytlarda hamda ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan nasafning nima sababdan bunday noxush voqealarga duch kelgani haqida batafsil yozilgan maqolani e'tiboringizga havola etaman yangi mashmasha boshlandi nasaf jamoasi o'tgan mavsum oltinchi raqamli futbolkada o'ynagan murodbek xo'jamberdiyev bilan bog'liq muammoga ge duch kelgan edi va bu yil o'sha muammo yanada kattalashayotgandek uzoq cho'zmasdan qisqacha tushuntiramiz nasaf jamoasi safida oltinchi raqamda o'ynayotgan hozirgi murodbek rahmatov bir yil avval va mavsum boshida ham murodbek xo'jamberdiyev edi nasaf ushbu futbolchini ikki ming yigirma birinchi yilgi chempionat uchun professional futbol ligadan murodbek xo'jamberdiyev o'n yettinchi yanvar ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan deya ro'yxatdan o'tkazgan hozir pfl rasmiy sayti esa mazkur futbolchini ma'lumotlar bazasida murodbek rahmatov ikki ming to'rtinchi yil 17 yettinchi yanvarda tug'ilgan deya qayd etgan hammasi ofk kubogidagi ishtirok bilan bog'liq chunki hech kim e'tibor qilmagan va hattoki matbuot diqqatidan ham chetga chiqqan <imitation> narsa nasaf murodbek xo'jamberdiyevni yoshi bilan <imitation> bog'liq muammolar tufayli OFK kubogining guruh bosqichi uchun ro'yxatdan o'tkazmagan edi OFK kubogi guruh bosqichi tugagach jamoa superliga o'yinlariga qadar murodbek xo'jamberdiyevni bir aylantirib murodbek rahmatovga o'zgartirib qo'ydi bu ehtimol futbolchini ofk kubogi uchun keyingi bosqichda ro'yxatdan o'tkazish uchun qilingan ish bo'lsa kerak yoki -ke xo'jamberdiyev bilan bog'liq chalkashlikni yengish uchun murodbekni rahmatovga o'zgartirish orqali ofkda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammodan qochish uchun qilingan ish OFK'dagi muammodan qochishga erishgan bo'lsa-da, nasafni endi ichki chempionatdagi muammolar kutmoqda muammo shundaki o'tgan yil va bu mavsumda murodbek xo'jamberdiyev deya ro'yxatdan o'tkazilgan futbolchi oxirgi o'yinda sog'diyona bilan uchrashuvda zaxiradan maydonga tushgan bundan tashqari murodbek xo'jamberdiyev bu mavsum qo'qon metallurg andijon bunyodkor surxon qizilqum va turon bilan o'yinlarda maydonga chiqqan nasaf bu futbolchini o'yinlarga tushgan uchrashuvlarda oltita g'alabaga erishgan va futbolchi turonga gol urishga ham ulgurgan birinchidan istalgan futbolchi familiyasini o'zgartirishi mumkin lekin bu ish amalga oshgach bu haqida ommaga rasman ma'lumot berilishi kerak nasaf bu ishni qilmadi shunchaki xo'jamberdiyev yozuvini rahmatovga o'zgartirib hech narsa bo'lmagandek yurdi ikkinchidan nasaf murod xo'jamberdiyevga qaytadan id karta bergan ya'ni xo'jamberdiyevni rahmat deb ro'yxatdan o'tkazib qo'ygan ma'lumotlar bazasida ham futbolchining familiyasi o'zgartirilgan lekin pfl ham futbolchining familiyasi o'zgargani haqida rasman ogohlantirmadi nega shunchaki ortiqcha ovozisiz bu ishni qilib balki nasafga yengillik qilgisi kelgandir lekin bu narsa endi ofk kubogida muammo tug'dirmasa-da, ichki chempionatda ko'plab savollarni o'rtaga tashlamoqda xususan so'g'diyona klubi mazkur holat bo'yicha tushuntirish so'ragan va hattoki ishni fifa ga qadar olib borishi mumkin familiya o'zgargani bu haqida rasman ogohlantirilmagani hech narsa emas muammo futbolchi mavsum boshida 2002 yilda tug'ilgan bo'lib ro'yxatdan o'tkazilgan hozirda esa ikki ming to'rtinchi yilda tug'ilgan deya qayd etilib turilibdi ya'ni bu yerda nafaqat familiya balki yil bilan bog'liq muammo yuzaga kelgan aftidan o'sha tug'ilgan yili bilan bog'liq muammodan qochmoqchi bo'lganlar familiyani o'zgartirish orqali yechim izlashgan ko'rinadi lekin bu yechim boshqa muammolarni keltirib chiqarmoqda va endi murodbek xojamberdiyev o'yin protokollariga kiritilgan uchrashuvdagi nasafning g'alabalarni bekor qilinishiga qadar olib kelish mumkin bu degani nasafdan 18 sakkiz olib tashlanishi mumkin nasaf klubi rahbariyati hujjatli ishlarni amalga oshirishda ketma ket 2 yil kalla qo'ymoqda o'tgan yil ofk litsenziyalash bo'yicha bir ishni uddalolmay osiyo chempionlar ligasidan quruq qolgan edi shundan so'ng agmk klubi nasafning o'rniga osiyo chempionlar ligasida qatnashgan edi endi esa yosh kichraytirish bilan bog'liq muammolarga tushib qolgan futbolchini 2 marta 2 xil yil va 2 xil nom bilan ro'yxatdan o'tkazmoqda pfl ham turli familiya va ma'lumotlari har xil futbolchini 2 marta bemalol ro'yxatdan o'tkazib bu haqida lommim demasdan indamay turibdi de. qiziq so'g'diyona qarshidagi toza golni hisoblanmaganligi ortidan bu chiganlikni ham tushunmay turibdi murodbekning aslida nechanchi yil tug'ilgan va qaysi ma'lumotlar to'g'ri bu savollarga to'g'ri javob topish qiyinga o'xshayapti tushuntirish berib qolishar deya maqola yakunlangan ushbu xabarlarga professional futbol ligasi direktori diyor imomxo'jayev ham telegramdagi rasmiy kanalda tezkorlik bilan javob qaytardi nasaf futbolchisining yoshi haqida ko'p joyda o'qidim bu mavzu kimga kerak bo'lgani haqida yaxshi bilamiz pfl ma'lum futbolchining yoshi o'zgartirilgan holat masalasida o'tgan yilning oktyabr oyida rasman chiqish qilgan holat pfl tomonidan to'liq nazorat qilingan pfl noqonuniy holat aniqlanishi bilan nasaf futbol klubiga vaziyatni to'g'irilash uchun muddat bergan nasaf bu borada hech qanday chora ko'rmagach bfl qashqadaryo prokuraturasi yordamida futbolchiga asl tug'ilgan yili ko'rsatilgan yangi pasport oldirishga erishgan yolg'on ma'lumotli pasport esa bekor qilingan bu haqda o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi ham xabardor etilgan katta ehtimol bilan o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi futbolchi va uning oilasi aybiga iqror bo'lgani pushaymonligi uning karyerasidagi uzilish bo'lmasligini inobatga olib tegishli qo'mita orqali futbolchi ishini tegishli qo'mitaga oshirmagan shu sababli ppl o'sha futbolchi shaxsiga aniqlik kiritishni lozim topmagan ammo holat qolganlarga o'rnak bo'lishi uchun yuqoridagi xabar baribir e'lon qilingan futbolchisi o'z familiyasini o'zgartirayotgan masalasida nasaf bizga shu yilning uchinchi may kuni rasman ma'lumot taqdim etgan o'zbekiston respublikasi oila kodeksining 28 sakkizinchi bobida har bir fuqaro familiya ismi va otasining ismini o'zgartirish huquqi berilgan ppl mana shu ikki masala yuzasidan na nasafga va na futbolchining shaxsiy tanloviga aralashish huquqiga ega bugun ppl reglamentlar va shunga o'xshash voqealarning barchasi uchun javob berishga tayyor bo'lgan ochiq tashkilotdir biz barcha narsa qonun qoidalari asosida yuritilishini o'zimiz uchun asosiy prinsip sifatida belgilab olganmiz deya so'zlariga yakun yasadi diyor imomxo'jayev vaziyatni kuzatishda işte, davom etamiz bizdan uzoqlashmang ko'rishguncha salomat bo'ling